Assalomu alaykum, sayloqchan degani Ashad Behlozmandlari. Sizlar bilan sayloqchi Ravshan klubi nodavlat notijorat tashkiloti rahbari Ravshan Azamat bo'laman. Telegram kanalimizda lichkamizga kelgan savolga bir qisqagina javob berib o'tishimiz so'rashgan edi. Shuning uchun videorolik qoldi. Inshaalloh hammaga bir kerakli ma'lumot bo'ladi deb hisoblaymiz. Savol qisqacha mazmunini aytaman. Savol shundan iboratki, umuman tovuqlarga, parrandalarga beradigan vaksinalar bor-ku, har xil vaksinalarni mayda qushlarga, ya'ni sayroq qushlarga ham ishlatilsa bo'ladimi degan ma'noda savol kelgan, qisqacha tushuntiradigan bo'lsa. Demak, tovuqlarga, ya'ni katta qushlarga ishlatiladigan vaksinalar yoki dori-darmonlar yoki vitaminli suvlari hamma narsada bo'ladi. Ishlatsa bo'ladi, ya'ni mayda qushlarimizga ishlatsa bo'ladi, faqatgina me'yorini biladigan darajada veterinar ko'rigidan o'tkazib turib keyin ishlatsa bo'ladi. Yoki o'sha tovuqlarga, parrandalarga ishlatilayotgan vaksinalarni iloji boricha mayda qushlarga ishlatmagan ma'qul, agar veterinar ruxsatnomasi bo'lmasa. Ya'ni veterinar uni ko'rib chiqish kerak va qancha miqdorda berish kerakligini hisob kitobini qush egalariga aytish kerak bo'ladi. Sababi har xil chuma kasalligini oladigan bo'lsak, umuman tovuqlarda chuma kasalligi ko'p tarqaydi. Sezonli kasal, uni tarqa u kasallikni oladigan bo'lsak, lekin kanariyalarda chuma kasalligi yo'q. Ya'ni chuma kasalligiga ishlatiladigan vaksinani kanariyalarga ishlatib bo'lmaydi, sayroq qushlarga ishlatib bo'lmaydi. Sababi u vaksina juda ham kuchli hisoblanadi va sayroq qushlarni gavdasi juda ham kichik bo'lganligi uchun va chuma kasalligi kanariyalarda umuman nima qilmaganligi uchun, kuzatilmaganligi uchun shu sababdan chuma kasalligiga ishlatiladigan vaksinalarni ishlatib bo'lmaydi. Iloji boricha ishlatmagan ma'qul. Lekin har bir narsani me'yori bor. Umuman boshqa vaksinalarga keladigan bo'lsak, parrandalarga, ya'ni katta tovuqlar, xo'rozlar, kattaroq qushlarga, ya'ni parrandalarga ishlatiladigan vaksinalarni mayda qushlarga obязательно o'sha veterinar ko'rigidan o'tkazib, uni go'dasini hisoblashadi veterinarlar, ya'ni tovuq 2 kilolik tovuq yoki 1 kilolik tovuq bo'lsa, qush misol uchun 25 gramdan 50 gramgacha yoki 25 gramdan 40 gramgacha yoki 20 gramdan 15 gramgacha bo'ladigan qushga 1,5 kilo, 1 kilolik yoki 900 gramli tovuq dorisini ishlatib bo'lmaydi. Ya'ni unga beriladigan vaksina hisobida mayda qushlarga ishlatib bo'lmaydi. Shu sababdan o'sha veterinar uni hisob kitobini qiladi va shu 10 gram, 15 gramli kanariyalarimizga qancha miqdorda vaksina ishlatishimiz mumkinligini hisoblab berish kerak bo'ladi. Agar buni ilojisini qilmasa, ya'ni parrandalarga ishlatiladigan vaksinalarni kanariyalarga yoki sayroq qushlarimizga ishlatmaganimiz ma'qul. Sababi mayda qushlarga yoki sayroq qushlarga o'zi alohida vaksinalar va alohida o'zini ya'ni aptechniy dorilari bor. Mayda qushlarga ishlatiladigan alohida, ya'ni vaksinalar, alohida dorilar, alohida vitaminlar bor va uni me'yorini o'sha zoomagazinlarda yoki vetaptekalarda sotayotgan xodimlarimiz uni tushuntirib berishadi. Shuncha hisobdan ber, shuncha me'yorda ber yoki tuxum ustiga sepib ber yoki suvga qo'shib ber degan narsani hisoblab berishadi va shu me'yorda ichilgan ma'qul. Lekin men bir narsani nima qilaman? Qushlarimizga dori darmon qanaqadir ximikatli ichilganimizdan ko'ra tabiiy yo'l bilan boqqanimiz yaxshi va tabiiy yo'l bilan tuzatganimiz yaxshi. Oddiygina kishichni kasalligi juda ham qiyin, davolanishi qiyin bo'lgan kasallik, ya'ni o'sha ichak buzilishi, ya'ni o'sha ichagida axlatini turib qolishligi hisoblanadi va bunda ozish qushda ozish hisob ozish kuzatiladi va orqa tarafini, ya'ni ko't tarafini ko'karib ketish kuzatilsa, kasalliklar haqida aytib o'tib ketdik qisqagina. Shuning uchun mak, ya'ni kuydirilmagan mak juda ham zo'r davo bo'ladi. Ya'ni hozir endi kuydirilmagan makni topish ilojisi yo'q. Ya'ni ko'knorini urug' o'zimiz tilimizda aytganda uni topish ilojisi yo'q. Agar iloji bo'lsa, o'sha mak urug'i bilan lichenya qilsa bo'ladi. U ham kasal o'tib ketmasa, boshlanganligini bilib qolsa, shunda lichenya qilsak bo'ladi. Xo'p, yana qushlarimizni nima kasalliklarni kuzatishimiz mumkin bo'ladi? Sudurgi, ya'ni sudurgi kasalligini kanariyalarda yoki sayroq qushlarda kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Rizki kunduzgi olib chiqamiz, uydan yorug' qolib chiqsak, qush chiyillab o'tirib qoladi bir joyda, o'shani sudurga berayotgan bo'ladi yoki qo'limiz bilan o'sha chiy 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 qiladi, ya'ni qush o'zini tashlab yuboradi va o'shani sudurga berayotgan bo'ladi qush. Ya'ni o'sha davrda sudurga berayotgan bo'ladi. Buni davosi nima? Qushni rezki uni qo'limiz bilan ushlab urmasligimiz kerak. Shuna qushni o'rashimiz kerak, ya'ni qorong'iga va qorong'ixonaga olib kirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ozgina vaqtdan keyin qush o'ziga keladi, qonoqqa chiqadi, undan keyin yana
qush bilan shug'ullanishni davom ettirishimiz mumkin yoki sayrog'ini eshitishimiz mumkin bo'ladi. Lekin uni qo'lga ushlab qo'rqib ketib, voy nima bo'lyapti qo'lga ushlasa, bu qushning o'limiga sabab bo'ladi. O'zi ko'proq sudorga o'sha kunduzlari yuz beradigan bo'lsa, uni ishqibozlarimiz qo'li bilan ushlab oladi. Nima bo'ldi degan qushini va shunaqa o'ldirib qo'yishadi. Undan keyingi kasalliklar bor, qush o'zini jigarini og'rishi, ya'ni jigar qush jigari og'risa, ya'ni qushning o'ng tarafida ko'karish, ya'ni o'ng biqinida ko'karish hosil bo'ladi qushimizda. Buni uchun nima qilishimiz kerak? Ya'ni yog'siz donlar berishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni donni pistasini terib tashlaymiz. Zig'iri ko'proq, ya'ni zig'ir degan narsa bor. Zig'iri ko'proq don beramiz. Ya'ni zig'irni yeyishga majbur qilamiz qushlarga va u ichaklarini tozalaydi. Shu bilan birga jigari yaxshilashadi. Unga semina beramiz va tuxumli ovqat bermaymiz. Jigari og'riyotgan qushlarga tuxumli, ya'ni miyaqki ko'rimlardan tuxum berish mumkin emas bo'ladi. Qizil savizini sokini chiqaziladi va o'shani suv hisobida qizil savizini soki ichiriladi qushlarga. Ya'ni o'z suv ichiga qo'shib qo'yib qo'ysa, u shunda ham ichib oladi maza qilib. Va shu bilan sug'oriladi va qush shunaqa qilib lechenya qilishimiz mumkin bo'ladi jigarini. Ya'ni ko'p kasalliklar bor, kasalliklar haqida davosi, ya'ni tabiiy yo'l bilan hammasini ko'rsatib o'tilgan, xudo xolisi. Inshaalloh o'sha sizlarni qiynayotgan kasalliklar bo'lsa, shu haqida aniq ma'lumot bersangiz, masalan, mamlaqa joyi og'riyapti yoki mamlaqa rangda yoki mamlaqa tusda desa, o'shanga qarab biz sizlarga kasallikni ham davosini aytib o'tib ketishimiz mumkin bo'ladi, xudo xolisi. Yana bir narsa bor, tumshuq o'sadi qushlarni, oyog'idagi tirnoq o'sadi. Bu kalsiy, ya'ni kalsiyni yetishmasligi bo'ladi, ya'ni uchun unga yoki mikroelementlarni ko'payib ketishi qush tanasida. Shuni miqdorini olamiz va kalsiy yetarli darajada kalsiy yediramiz qushlarga. Kalsiy nima bo'lishi mumkin? Aptekalarda sotiladi, odamlar ichadigan kalsiyni suvga qo'shib berishimiz mumkin bo'ladi, bor berishimiz mumkin bo'ladi. Yoki shunga o'xshagan, ya'ni tuxumni po'chog'i, tuxumni qaynatilgan suvini berishimiz mumkin bo'ladi, bu kalsiy. Yoki qushlarimizning oyog'i juda ham oqarib ketishligi kuzatiladi. Qushlarning oyog'ini juda ham oqarib ketishligi bu A vitaminoz, ya'ni A vitaminini qushga yetishmasligi. A vitamin nimada bor? Qizil savizida, har xil sabzavotlarda. Ya'ni u sabzavot bilan qushni to'yintiramiz, oyoqlari qip-qizil chiroyli bo'ladi, xudo xolisi. Qisqagina sizlarga ma'lumot berishga harakat qildim, xudo xolisi foydasi bo'ladi inshaalloh. Sizlar bilan sayroq qushlar Ro'shan klubi nodavlat notijorat tashkiloti rahbari Ro'shan Azamatov bo'laman. Like bosib qo'yishdi, podpiska bosib qo'yishdi, esdan chiqarmaysizlar. YouTube dagi kanalimizda ham ishqibozlarimiz ko'paysa, biz bundan juda ham xursand bo'lardik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.